Eshitish apparatingiz bor, lekin baribir ham shovqinda hech narsani tushunmayapsiz. Unda Phonak Lumity apparatlari siz uchun eng optimal tanlov bo'la oladi. Lumity oddiy apparat emas, u suhbatlarni, tovushlarni, hatto eng mayda ohanglarni yana bir bor aniq eshitishga yordam beradigan aqlli texnologiya. Ko'pchilikni qiynaydigan muammo bir: odamlar ko'p joyda gaplar aralashib ketadi. Restoranmi, uchrashuvmi, to'y yoki majlismi? Kim gapiryapti, nimani gapiryapti? Ajratib bo'lmay qoladi. Shunda odamlar o'zini chetda qolib ketgandek his qiladi. Lumity aynan shu holatlarni bartaraf etish uchun ishlab chiqarilgan. Bu apparat shovqinni ichida ham nutqni aniq ajratib beradi. Smartfonga bevosita ulanadi. Qo'ng'iroqlar, musiqalar, videolar to'g'ridan to'g'ri qulog'ingizga yetkazib beradi. Atigi 3 soatda to'liq zaryadlanadi va butun kun siz uchun xizmat qiladi. MyPhonak ilovasi orqali esa apparatni boshqarish, profilni sozlash va hatto kundalik faollik davrini kuzatish mumkin. Eng muhim jihat: to'g'ri mutaxassis sozlab bersa, hayotingizda har bir suhbat aniq, yorqin va tabiiy eshitila boshlaydi. Bunday imkoniyatni sizga Fonoton jamoasi beradi. Xizmatlarimiz va eshitish qurilmalari haqida batafsil ma'lumot olish uchun hoziroq biz bilan bog'laning.